assalomu alaykum nurullo aka aka mana bir narsa qildik shekilli xudo xohlasam lekin yog'mayti o'sha aytganingizdek qilib o'rnatdim hbuyerd endi biz bu yer unchalik gaz balans joy emas lekin yaxshi uddimanimcha ona unaqa <laughs> attiyido o'rnida bo'lmadi shekilli sifat munchalik sifatli emasu bilmadim yana lekin hammasini joy joyiga o'rnatdim siz aytganday mana narsalarini ehtiyot bo'lib narsalarni hamma joytlarini tekshirdim gaz chiqib chiqmayotganni yoylarini hamma yoqlarini yoniga termostat mana o'sha narsasini tiqib qo'ydim hozir boya qirq gradusda edi mana oltmish gradusga chiqdi hozir endi ligrovkasini qilib egalariga tushuntirib ketaman aka rahmat videoni ko'rib bir yana bir xatoliklarim qanaqadir nimalarim bo'lsa bir nima javob kutib qolaman aka rahmat kattakon